Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Arendaga опалубка so'raganlarga. Yo'q, опалубка ni o'zi yo'q. Hamma опалубка ni topsanglar bo'ladi. Mana. Burchak, kolona. Nima desanglar, qanaqa опалубка kerak bo'lsa, hammasini topsanglar bo'ladi. Даже лиса lar ham bor. Sotiladigan satil, yo'q, mana bunaqa beton quyuvchi tumbalar, mayda лиса, katta лиса. Xo'p, mana burchaklar. Bu yerda ham bunaqa опалубка lar, keyin xo'p, bu yerda ham nimalar, mayda домкрат, mayda домкрат lar, bu ham mayda домкрат, burchak, опалубка, mana katta домкрат. Kattaroq домкрат. Shu mana bu ham o'rtacha домкрат, mana bu ham домкрат, katta mayda домкрат lar ham ko'p. Xo'p, bu yerda 90lik, 100lik, 140, 120. Buyog'i va hokazo ketgan. Xo'p, bu yerda bunaqa опалубка lar или mana bunday arendaga aravalar ham bor. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, manzil Surxondaryo viloyati Denov tumani, Hazarbog' 3-bo'lim. Xo'p, kim qiziqqan bo'lsa, shu pastda nomer qoldiraman, o'shanga bemalol aloqaga chiqaverasizlar.